Assalomu alaykum, to'g'ridan-to'g'ri efirlarimizni davom ettiramiz. Mulohazaga undaydigan raqamlar, xulosa chiqarishga turtki beradigan voqeliklar va umidbaxsh xabarlar bu KOY19 kundalik dasturi. Ayni daqiqagacha bo'lgan statistika bilan tanishamiz. Sog'liqni saqlash vazirligi keltirgan ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizda virus bilan kasallanganlar soni 22374 nafar, sog'aygan bemorlar 12668 nafarni, vafot etganlar esa 129 kishini tashkil etmoqda. Statistik raqamlar va atrofdagi turli xabarlar fonida aholida savollar ko'p bo'lmoqda va COVID-19 savol-javob ko'rsatuvida barcha masalalar yuzasidan ma'lumot berib borilyapti. Shifo topayotganlar bo'lsa-da, bemorlar soni ortayotgani bo'yicha prognoz qanday? Bugun mamlakatimizda epidemiologik vaziyatning ikkinchi to'lqinimi degan savollarga mutaxassislar shunday javob berishdi. Ikkinchi to'lqin hali kelgani yo'q. Undan tashqari biz mana shu birinchi kasallikni hali o'sha o'tkir darajasiga, ya'ni cho'qqisiga yetganimiz yo'q. Lekin to'g'ri, mana shu kasallik ko'payib ketayotgan ko'proq aholi orasida deb aytyapmiz. Albatta, mana shu karantin choralarini yumshatilganidan keyin hammamiz buni shohidi bo'ldik. Ko'pchilik to'yu mehmonxonalar qila boshlashdi. Mana videolavhalarda ko'rdik shu to'y qanday o'tkazilayotganini. Undan tashqari mana shu niqobni noto'g'ri taqish, ijtimoiy masofani saqlamaslik, guruh-guruh bo'lib to'planish ko'chalarda. Bu hammasi mana shu bugungi siz aytgan aholi orasida kasallikni bir qadar juda ko'payib ketishiga olib keldi. Ha, bugun karantin qachon tugashi va bu balodan qutulishimizning aniq payti noma'lum. Lekin mamlakatimizda vaziyat barqarorlashmaguncha karantin qoidalariga og'ishmay tartib intizom bilan amal qilish shart. Respublika maxsus komissiyasining markaziy shtabida har kuni COVID-19 ga qarshi kurash bo'yicha muammolar va murojaatlar tahlili ko'rib chiqilib, ularning yechimi bo'yicha qarorlar qabul qilinadi. Bugun e'tibor qaratilgan masalalar va qanday vazifalar belgilanadi? Hokimliklarga mana shu hududlarda ixtisoslashgan koronavirus kasalliklariga chalingan bemorlarni davolash uchun kasalxonalar sonini ko'paytirish, shu bilan birgalikda ularda intensiv palata va reanimatsion o'rinlarni ko'paytirish va aynan mana shu xonalarni kerakli tibbiy uskunalar bilan boyitish va dori-darmon vositalarini ham to'liq ta'minlab berish ko'rsatmalari berildi. Oilaviy poliklinikalar tarafidan kerakli darajada e'tibor qaratilmayotgani haqida ma'lumot bor bizlarda. Mana shu yo'sinda, demak, Toshkent shahri tajribasi asosida hududlarda ham xuddi shunday maxsus poliklinikalar tashkil etish va ularni kerakli mutaxassislar bilan ta'minlash va mobil aloqa bilan ta'minlash masalasi ko'rib chiqildi. Har bir xodim ish kuni tugagandan keyin ish haqini o'sha ishlayotgan joyida qabul qilib olish imkoniyati. Xavfsizlik jihozlari, keyin oziq-ovqat masalalari va yotish yotoqlari haqida alohida e'tibor berilib, alohida bu masala hal qilinishiga ko'rsatma berdilar. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, keyingi kunlarda aholining tibbiy xizmatlarga ehtiyojini qondirish va bemorlarga o'z vaqtida tezkor yordam ko'rsatishi jonlanish kuzatilmoqda. 103 xizmatida moddiy texnik ta'minotning kuchayishi hamda xodimlarning fidoiligi ish sifati va ko'lamini ta'minlayapti. Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasida 2554 nafar xodim ishlayotgan bo'lsa, 204 brigada aholiga shoshilinch tez tibbiy yordam ko'rsatmoqda. Yordam sanitar avtomashinasida oboriladi shifoxonaga. Qolganini tumanlardagi mobil guruh mashinalari yetkazib oborib joylashtirmoqda. Kechikishlari sababini ta'kidlab o'tadigan bo'lsam, bu bitta sabab. Chaqiruvlari soni baribir ham 2000 tadan ortgandan keyin xolismi yo'mi
bir qancha vaqtga kechikishlar bo'ladi. Lekin o'sha kechikishlarni ham bartaraf etishga harakat qilmoqda. Ayni paytda 254 ta brigada 2000 tagacha chaqiruvni qabul qila oladi. O'rtacha kechikishlarsiz. Kechikishlarsiz. O'rta hisobda mana shu hozirgi shu bugun kecha kunduzi ishlab o'tirgan operatorlarimiz, qolaversa ko'ngillilar atradi, yosh yigit-qizlarimizni ko'magida olgan, qabul qilgan chaqiruvlar 2000 ta, 2000 mayli 500 taga mo'ljallangan. Biz ko'p bor takrorlayapmiz, karantindagi oddiy va muhim qoidalardan biri bu niqob taqish va biz buni kanda qilmasligimiz kerak, chunki o'tayotgan vaqt hamda tajriba niqob taqishning o'zi ham kasallikning keskin kamaytirishini ko'rsatdi. Qolaversa, ijtimoiy masofa saqlash ham virus tarqalish tezligini 81% ga pasaytirgani aniqlangan. Bugun shifokor yana bir bor nimalarga qat'iy amal qilish kerakligini eslatib o'tdi. Ayniqsa antibiotiklar, virusga qarshi preparatlar, uyda osma ukollar, kapelnitsalarni qilishni biz hech qachon tavsiya qilmaymiz. Buni hammasi umumiy amaliyot vrachining, davolovchi shifokorlarning yoki bugungi kunda birlamchi tizimda tashkil qilingan mobil brigada a'zolarining tavsiyasiga ko'ra o'tkazilishi kerak. Bugungi kunda shifoxonaga tushayotgan bemorlarning aksariyati nima uchun pnevmoniya bilan, nima uchun o'pka shishi bilan tushayotganligini sabablarini ko'radigan bo'lsak, aynan mana shu biz ijtimoiy tarmoqlardan olganimiz uchun, qo'shnimiz mana shu bo'yicha davolanib ularga naf bergani uchun yoki tanish shifokor yoki hamshira tavsiya qilgani uchun aynan mana shu dorilarni uyda qabul qilgandan keyin og'ir ahvolda tushayotganliklarini guvohi bo'lib turibmiz. Shuning uchun yana bir marta aytaman, agar sizni mana shu biz aytayotgan bosh og'rig'i, tam yoki hid bilishni o'zgarishi, tomoqda og'riq, tana haroratini oshishi, mushaklardagi og'riq kabi simptomlar bezovta qilsa, albatta o'zingizning oilaviy poliklinikangiz yoki qishloq vrachlik punktidagi telefonlarga murojaat qiling. Albatta, hozirgi jarayonda shifokorlar bilan doimiy aloqada bo'lib turish kerak. Pandemiyada hech kim tojdor virusni yuqtirmaslikdan kafolatlanmagan. Toshkent shahridagi 75 ta ko'p tarmoqli va oilaviy poliklinikalar kun-tun xizmat qilish rejimiga o'tgan, joylarda mobil guruhlar tuzilgan. Bugun poytaxtimizdagi oilaviy poliklinikalardan birining mobil brigadasi bilan jarayonlarni kuzatdik. 32-chi oilaviy poliklinika hududdagi 30580 nafar aholiga tibbiy xizmat ko'rsatadi. Ro'yxatda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni 174 nafar. Shundan 51 nafari uyda davolanmoqda. Poliklinikada tashkil etilgan mobil guruh mutaxassislari ham ishni ana shunday bemorlarni taqsimlashdan boshlashdi. COVID kasalligi aniqlangan har bir bemorni uyiga borib ko'rganimizda, ularga mashu qutidagi kerakli bo'lgan dori-darmonlarni taqdim qilamiz. Shifokorlarimiz chaqiruvga uyga borib kelishadi. U yerdan keyin bizga xabar berishadi. Shu bo'yicha biz borib, bemorlardan surtmalar olib kelamiz. Bugun birinchi kun yarmidan 25 ta xonadonga borib, bemorlardan surtma olib keldik. Biz hamshiralarga aytamiz, hamshiralari bemorlarga xabar berishadi javobini. Bemorlarimiz tuzalib, ancha o'zlariga kelganlardan so'ng yana borib takroran ulardan surtma olamiz. Agarda sizda COVID alomatlari sezilsa, darhol shifokorga murojaat qiling va bu holat sizda yo'qolmaguncha o'zingizni albatta atrofdagilardan izolyatsiyalang. Orada 1-2 kun yaxshi bo'lib qolganingizga turli tavsiyalarga sira aldanmang. Eng maqbul yo'l bu shifokor maslahati bilan davolanish. Tavsiyalarga qat'iy amal qiling, ayniqsa siz uyda davolanayotgan bo'lsangiz. Birinchi boshlanishiga temperaturam 37 bo'ldi, undan oshmadi ham, tushmadi ham. Keyin holsizlandim, kuchim yo'q, quvvat yo'q, ko'ngil aynishi bo'ldi. Mobil brigadasiga telefon qildim, birinchi bo'lib vrachlardan maslahat so'rab turdim, telefonlashib gaplashib turdim ulardan. Keyin hid bilishim, tam bilishlarim yo'qoldi. Asosan bunda odamda immunitetiga bog'liq ekan, kayfiyatiga bog'liq ekan. Ko'proq giyohlarim damlangan damlamalar ichdim. Ramashka, namatak damlab ichdim, turshak damlab ichdim. Yurtdoshlarimizga murojaat qilgan bo'lardim men. Birinchi o'rinda karantin qoidalariga rioya qilsin. O'zini o'zi muhofaza qilishsin.
Poytaxtdagi homilik yordamlarini muvofiqlashtiruvchi qo'l markaz 1197. Bu raqam sizga tanish. Manzilda esa 2900 nafarga yaqin volontyor yoshlar xizmatda. Hamkasbim bugungi jarayonlar bilan tanishdi. 60 ga yaqin volontyorlar o'z faoliyatini olib bormoqda. Bu volontyorlar ko'ngilli yoshlarimizdan iborat bo'lgan. Ya'ni bir kunda 3000 ta qo'ng'iroq kelib tushadi. Bunda biz yoshlar, o'sha volontyorlarimiz 2500 ga yaqin murojaatlarni qabul qiladi. Bu 2500 ga yaqin murojaatlarimiz shu aholidan, o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj yosh oilalarimizdan kelib tushadi. Bitta murojaatni qabul qilingandan so'ng bizda o'sha o'rganiladi. Bir kun davomida o'rganilgandan so'ng 2-3 kunlari o'sha mahsulotlar rejalashtirilib, o'sha bizga tuzilgan, o'sha berilgan murojaatlar kelib chiqib, o'sha fuqaroligiga yetkaziladi. Bizda yana mana shunday ro'yxat shakllantirilgan, haqiqatan ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor oilalarimiz ham bor, mana shunaqa ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarimiz. Biz ularning ro'yxatini mahalladan, mahalla fuqarolar yig'inidan ro'yxatlarni shakllantirib olib, bazaga kiritilib, mana shu baza orqali ularning holidan tez-tez xabar olib turiladi. Bir haftada bir marta, joyi kelsa 2 marta. Lekin oborgan mahsulotimiz bir haftaga bemalol yetadi. Markazga jami 65 nafar volontyor yoshlar jalb etilgan bo'lib, ular tomonidan saxovat yordami o'z manziliga qisqa fursatlarda yetkazib berilmoqda. Hozir xo'jayinim mazasi yo'q, yuraklari yomon bo'lib ishlamay qolib, qiynalib qoldik. Ikkita chaqaloqim bor, nevaralarim, bitta qizim bor, u yana nogiron edi. Xo'jayinim, ikkita o'g'lim, hozir hammamiz uyda o'tirib qoluvdik. Karantin bo'lib, kutmagandim, 7-8 kunda deyishdi, tez kelishdi. Ham murojaatlar ko'p, qo'l markazlarining maqsadi sifatli va tez yordam ko'rsatish. Bugunning bir yangiligi Yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda xususiy klinikalar tomonidan aholiga shoshilinch xizmat ko'rsatish borasida yangi qo'l markaz ishga tushdi. Tez rejimidagi manzilga 71 kodi bilan 217-20 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Bugundan biz tez rejimda ishlash boshladik. Bizga aholi 71-217-20 telefon orqali murojaat qilishlari mumkin. Bu yerda biz xalqqa ularni masalan faqat hozir koronavirus pandemiyasi davrida qanaqadir qo'shimcha asoratli kasalliklar bor odamlar qiynalib tibbiy yordamga muhtoj sezmoqda. Hatto biz 5 ta xususiy klinika bilan hozirda shartnoma imzoladik va o'sha 5 ta xususiy klinika bilan hozir ishlab turib, keyinchalik butun respublikani qamrab olish maqsadida elektron navbatni yo'lga qo'yish maqsadida borganmiz. Telegram ijtimoiy tarmoq orqali ular o'z navbatini bilib olishi mumkin. Ular ism familiyasini yozib, o'shani nimadan o'tishadi, registratsiyadan va o'sha orqasidan o'zi uchun kerakli informatsiya olishi mumkin. Qo'l markazlar faoliyati hududlarida ham yo'lga qo'yilgan. Andijon viloyatidagi 1197 homiylik xayriyalarini muvofiqlashtiruvchi markazda 500 dan ortiq murojaatlar kuniga qabul qilinib, ijrosi ta'minlanyapti. Xormiy Naziroxon, ko'proq talab nimaga bo'lyapti? Oziq-ovqat yoki dori-darmon? Hozirda ko'proq murojaatlarimiz asosan oziq-ovqat masalasida qabul qilyapmiz. Ularga imkon qadar tezroq mahsulotlarni yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Oziq-ovqat omboridamiz hamda bu yerda iste'mol uchun zarur bo'lgan birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari taqsimlanadi. Qiynlangandik, shunga murojaat qilgandik. Hech qancha bo'lgan yo'q. 4 kun, 3 kunmi bo'ldi. Mana xudoga shukr, yetkazib keldi. Buning uchun minnatdorman. Shahrixon tumanida mana shunday oilalarimizdan 30 nafarini, demak, yo'qlash va ularni mana shu moddiy tomondan ozgina bo'lsa ham qo'llab-quvvatlash maqsadida ularni xonadoniga tashrif buyurdik. Qiyinchilik davrini Xudo xolasa yaxshilik bilan ana shu katta bir ko'tarinki ruhda bir-birimizni qo'llagan holda, demak, ishlarda amalga oshirib, yordam berib, Xudo xolasa o'ylaymizki, mana shu kunlar ham o'tib ketadi. Albatta, bugun koronavirusdan hammamizning sog' omon o'tishimiz o'zaro oqibatimiz va insof diyonatga bog'liq. Chunki hech qanday dard insoniylik martabasidan ustun emas. O'tgan haftada poytaxtimizda ish boshlagan O'zekspo markaz taqsimot markazi bugungi kunda ko'pchilikning joniga oro kiryapti. Bu yerda kasallik belgilari yengil yoki markazda darddan forig' bo'lgan o'nlab bemorlarni uchratish mumkin. Ularga shifokorlar ko'rsatmasi bo'yicha uy sharoitida davolanish tavsiya qilinmoqda. Zero bo'shagan o'rinlarga muhtojlik qancha og'ir bemorlar bor. Chunki har kuni tez tibbiy yordam ko'magida poytaxtimizning turli hududlaridan 200 dan ortiq koronavirusga gumonlangan fuqarolar olib kelinmoqda.
Markazga tez yordam xizmat xodimlari ko'magida olib kelingan og'ir holatdagi bemorlarning qisqa muddatlarda sog'ligi tiklanmoqda. Og'ir edi ahvolim, sun'iy ulab qo'yishdi. Mana bugun 6-chi kun, o'zim nafas olaman, o'zim yaxshiman. Bugun 6-chi kuni bo'ldi, xudo xolasa. Qanaqa shikoyat bilan keldingiz? Arzi shikoyatlar bilan keldim. Mazam yo'q edi, ko'ngil aynishi. İştahasızlığı idi. Hazır Allah'a şükür bana. Çünkü yakışık araştırdı bana doktorlarımız. Markazdagi 250 nafar tibbiyot xodimlari tunu kun bemorlar boshida turib, sog'ligini nazorat qilyapti. Bemorlarda test va tahlillarni o'tkazib, kasallik darajasi va salomatligining holatiga ko'ra shifoxonalarga yo'naltirilmoqda. Xastalik yengil kechayotgan va uy sharoitida davolanishni ma'qul deb bilganlar esa uyida o'zini o'zi izolyatsiya qilgan holda davolanishga yuborilmoqda. Ammo ba'zi bemorlarga ambulator sharoitida muolajalar tavsiya qilinsa-da, bu yerni tark etishni istamayapti. Taqsimlash markaziga 1000dan oshiq bemorlar murojaat qilgan bo'lsa, bu bemorlar mana 7 kun mobaynida bir xil bemorlarimiz qalayapti. Yaxshi, tana harorati normal. Lekin bu taqsimlash markazi oxirigacha davolanadigan markaz emas. Ertadan ketsammi deb turdim. Yo, endi bir xil bemorlar, kislorodga muhtoj bemorlar ham bordi. Shunga tavsiyalarni berdi. Uyga ichinglar qisqa sizni. Ertada xudo xolasa. Bugunchi, bugun nima bo'ldi? Bugun yo'q, bugun ozgina. Tana haroratingiz normal bo'lsa, saturatsiyangiz yaxshi bo'lsa. Aka, siz yaxshi bo'lsangiz bo'lmasa, sizga ruxsat beraylik. Endi men bu ambulatoriya. Yo, endi boshqa bemorlar ham bordi. Bu yerda kelyapti kislorodga muhtoj bemorlar. Endi siz ambulatoriyani davoga ittifoq kerak. Taqsimot markazida har kuni bemorlarni qabul qilish, davolash va kasallikning oldini olish tizimi uzluksizligi ta'minlangan. Bu kabi ko'rilayotgan qat'iy choralar qisqa muddatda o'z samarasini beradi. Qanday holat bo'lmasin, ushbu taqsimot markazi har kuni bemorlarni qabul qilib, ularni davolash bo'yicha barcha tizim ta'minlangan. Demak, biz bunday sinovli kunlarda hamjihatlik bilan mehr, oqibat va albatta karantin qoidalariga amal qilib yengishimiz mumkin. Bu 19 kundalik dasturda e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.